Assalomu alaykum aziz muxlis. Fransiya ham Rossiya bilan G8 qaytishiga rad etdi. Fransiya tashqi ishlar vaziri Jean-Noel Barro Rossiya ishtirokida G8 formatiga qaytish g'oyasiga qo'shilmadi. Bugun buni tasavvur qilib bo'lmaydi, deydi Barro. Uning so'zlariga ko'ra, katta yettilik eng yirik va rivojlangan demokratik davlatlarni birlashtirgan bo'lsa, Rossiya o'zini kamroq demokratiya sifatida ko'rsatmoqda. Shu bilan birga Barroning so'zlariga ko'ra, agar Ukrainada adolatli va mustahkam tinchlikka erishilsa, Moskva ishtirokida G8 formatiga qaytish imkoniyatini inkor etib bo'lmaydi. Eslatib o'tamiz, AQSh prezidenti Donald Tramp Rossiya ishtirokida G8 formatiga qaytish tarafdori ekanini bildirib o'tdi, lekin ko'p Yevropa davlatlari bunga rozi bo'lmadi. U 1997-yildan 2014-yilgacha G8 a'zosi bo'lgan. Krim anneksiya qilingandan keyin uyushma G7 formatida ishlashda davom etgan. Germaniya tashqi ishlar vaziri Annalena Baerbock Trampning taklifiga qarshi chiqdi.